Kuyonlar nechi pullar? To'rttilloki bitta qora qoldi. Nechi pullar ki? 175. Uchtasi. Barakasini bersin. Ular nechi puldan ekan bolalari? 70 dan. Bolalari 70 ming. Bilan bolalarimiz. Ha? Karlik, karlik. Buni onalari yo'qmi uni? Va kurkani yeringlar xo'rozlar. Alaykum. Alaykum. Mana Nazarbek bu bozor. Ular nechi pul tovuqlar? Tovuqlar. Indo'tkalar. Xo'rozi bo'lishi 200 ming to'g'ri 100 ming. Noyob para 600. Ko'ring. Bular ishlab yurgan turli aka jo'ja emas. Ular kurkkalar. Kurkali 450, xo'roz 800. Ne qimmat? Mana quyonlar. Nazarbek mol bozoridamiz. Like, podpiskalarni bosasizlar. Kimga nima qiziq bo'lsa yozsanglar, shuni ko'rsatib qiziqtirib beramiz, yoritib beramiz. Xo'ra Shahzoda xo'roz go'shtidan. Xo'rozlar nechi pul ekan? Qaysi bir soat? 300 dan xo'roz. Ha? 300 xo'roz. 300 ming? 300 ming so'm. Pashak to'g'ri. Kurkalar. Nechi pul tovuqlaring polvon? Tovuqlaring nechi pul? Qani aka? Mana o'rdaklar tushdi. Kimga qiziq bunaqa o'rdak? Nechi puldan bular? 100 ming so'mdan ekan. Ko'p ekan so'm. Nazarbek mol bozoriga kelaverasiz. Yaponlar nechi pul aka? 150 ming, 200dan olma, kami bor olma. O'rdak tushdi. Endi o'tganlar nechi pul aka? 200 olma kelishtirib beraman. 180. Kurtka nechi pul? Orqaga bosh.